Assalomu alaykum, Ismoil Uz kanali obunachilar, Chorvash qozlari, qo'zi qo'yish qozlari. Hurmatli obunachilar, bugun biz Namangan viloyat Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida Dilshod Buyukamiz qo'y firmasidamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 12-iyun hafta kuniga juma. Hammalaringiz Said Rayyom, juma yo'mlaringiz muborak bo'lsin deya bugun video syomkamiz Dilshod bilan birga tashlaydilar. Aka, assalomu alaykum. Keldingizmi? Charchamayapsiz. Yaxshimi? Tinchmisiz? Charchamayman. Qo'znarda unda legendalari. Legendasi har doimgidek, aka. Sonni nechta birinchi partiyamizga? Soni 60 ta. Hurmatli obunachilar, soni 60 bosh, oyoq qo'li uzun, yaxshi qo'zg'olchi olaman degan aka-ukalarga tavsiya qilamiz. Gazib baland, shu tomoniga ahamiyat berib olinglar. Yungi olinmagan, yungini olsa ham bular o'zi Aka, buni yungini olsangiz, yungini ham top bo'lmaydi-da keyin. O'shuning uchun yungiga tegmadim aka. Gap bo'lishi mumkin. Qo'zlarni qarang. Ko'rishsin aka, bir e'tibor bilan, e'tibor berib ko'rishsin. Bir tanlash shart emas aka, mana. Ko'ring, mana bitta-bitta tortaveraman. Libbo'yini aka, mana bu qo'zlarni qarang. Aka, mana. Polvon o'ta qo'zilar, oyoq qo'li, bir svetiga ham e'tibor berishsin aka. Toza qo'chqor, mana qo'chqorni qarang aka. Mana qarang. Mana aka. Mana qo'chqor aka. Yana dumbasi ham rosa kelib. Mana ajratsangiz ko'rinadi-da, qo'yni qarang. Mana bu yerda ko'ring. Hali kanalingizda injiq odamlar bo'ladi-yu, uncha qo'yayapman. Qo'chqor lubitillari, O'shalarga shuni tashab atmetga qilib qo'yaveradi. Xudo xolasa. Akalar, lekin qo'chqor zo'r olaman degan aka-ukalarga tavsiya qilaman. Yoshligini qanchaga beramiz? O'shalarga aka 6-7 oylikka beramiz. 6-7 oylik atrofida olinadi, bemalol. Bo'y basichi-ku. Bo'ybak 70 plus. 70 plus. 70 plus. Akalar 70 plus xotirjam chiqadi ham, chunki qo'y mayda chuyda qo'ymas, sag'iga e'tibor qo'yasizlar, mayda chuyda qo'ymas. Kichkina qo'y bo'lsa ekan boshqa masala. 70 plus aniq, 75 ham bor buning ichida. Shunaqa. 70 plus deylik, yo'q, bonus. Ya, bonus to'g'ri. Sizlar ko'ringlar. Dilshodbek endi yeb ichar, sog'lik salomatligi garantilari. Salomatligi zo'r aka. Aha. Yo'tal-so'tali yo'q, sog'lom, hammasi qo'chqor aka. Ichma axtalari yo'q. Yo'q, ichma axtalari yo'q, qo'chqorlarni ko'rsating. Kafolat 1 hafta bor. Kafolat 10 kun. 10 kunga boradi. 10 kun bemalol sinab olsangiz bo'laveradi. Bitta kichinasi bor ekan, mana mashqo'zi aka. Mana bu kichikroq ekan, mana mashqo'zi ekan. Yungini qarang, qo'ylar tozaligini. Tozasini olib boqaman degan odam aka telefon qilsa, olorman odam telefon qilsa ishini bitiraman aka. 100 ga. To'g'risi, ha, 100 ga 100. Olorman odam telefon qilsa ishi bitadi. Nech puldan narxi? Narxi aka mikinchikini yo'q buni. Buni 32 dan kami bor, bir joyga bo'lsa sotaman. Dastlabki masalasi-chi? Dastlabkasi Samarqandgacha, undan yog'iga kelishamiz, O'zbekiston bo'ylab dastlabkada. Bo'ylab kelishlar. Aytganimizga sotmaymiz aka. Lekin qo'zi arziydi, tepasiga kelib ko'rishsa ham yaxshi bo'ladi aka. Qo'zini realni aka olaman degan odam bo'lsa, agar yurakda bo'lsa, bu insonga yoqadi qo'zi aka. Akalar, lekin qo'chqorlar o'zingiz ham misol uchun qo'chqor chiqarib yuribsiz, har kuni misol o'yinib qo'yganda 5-4 ta video chiqarasiz-da. Shunday. Akalar, mujmal yo'q, qo'ydi holati ideal, yo'g'onligi, uzunligi, gazi hamma tomondan zo'r. Bir so'z bilan aytganda, olgan odam rezultatni yaxshi qiladi. Foydaga kiradigan yaxshi qo'chqorlar. Mujmal qo'chqor emas akalar. Mana bular shishadan berib turibdi. Ko'ring aka, mana mashq qo'chqorlarim 75 bular. Men 70 ga olishaveradi aka. O'zi to'g'lab qo'ygan akalar. Shunaqa aka, qo'chqor o'qib. Kalla boshiga bunday qarasalaring akalar o'zi biladi. Kashtan o'yi ham bor, mana bu qarang, kashtan o'yini qarang. Ko'rasizmi? O'zini ko'ring. Rangi tozasi ekan akalar. Kallalarni ko'ring aka. Garibon aka, o'zini ko'ring aka. Mana sariqlar. Olomon degan odam maza qilib bo'ladi akalar. Mana shu yerda qo'chqorni ko'rdim, shu qo'chqorga aytganimiz deylikda. Jonivorni qaranglar qo'ydi. Men bormisiz bor deydigan. O'sha farqi ketdi-da, mana bo'yni ham tulabdi, mana shu qo'ygan. Mana ko'ring. Bo'yni ham tulab boshlagan akalar. Sveti ham juda toza qo'chqorlar, bor aka. Hop, endi buni qara 20 ta, 15 ta haydab olishsa, tayyor tashab. Aka 33 dan 5 ta, 5 tagacha 33 dan olishasiz. Bitta-bittaga kelishamiz aka. Mana bitta-bitta kelishlar-da. 33 dan 5 ta, 6 ta olaman degan odam telefon qilsa zo'rini ajratib beradi. O'zi hammasi zo'r. Tanlab olishmaydi Dilshodbek, tanlab olishmaydi. 10 ta, 15 tani shuni haydab olishadi. Shuni haydab olsa optim narxda Optim narxda ketaveradi. Ketaveradi. Hurmatli obunachilar, optim narxda ketaveradi. 10 ta, 15 ta sizlar shu haydab olsalar ham aka, haydab olsalar ham yutaverasizlar. Chunki qo'ydi hammasi holati zo'r. Mujmal yo'q ekan. Sizni ko'rmayapman. Bobur aka charchoq qo'ylar, kecha ertalab keldi. Ha. Charchoq yana o'zini ko'rsataveradi, charchoqlashsa akalar, xudo xolasa. Bo'lmay qoladi. Akalar bosib qo'llab turinglar, oldinda keyingi partiyalar narx-navoziga keladigan bo'lsak, narx haqiqatan arzon, chiroyli narx bo'ldi akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga puli yana ham arzonroqdan bo'lsin, yengilroq bo'lsin degan aka-ukalarimiz. Soni nechta Dilshodbek buni? Soni 25 dona. Soni 25 bosh qo'chqor hammasi, ha?
Akalar bari qo'chqor ichida pichima, axta, irg'achisi yo'q. Hop, yosh oyligini qanchaga beramiz buni? Yosh oyligini 6 oylikka beraylik. 6 oylik kishini xarid qilaversan. Yemoq, ichmoq, sog'lik, salomatligi garantiyalari Garantiya bor aka. 10 kunga kafolati bor, xudo Kafolati bor. xohlasa. 10 kun bemalol sinishlarga bo'ladigan holatda. Yana bitta narsa, Dilshod Buyukamiz lakasasi, ana shu yo'lni bo'yida Tepa-Qo'rg'onda Bobur shoh to'yxonani yonida. Buraya qochib ketadigan bola emas, lekin ishonchli narsa olib kelib, ishonchli narsa sotadi. Shu tomoniga bir qator rahmatni berib olsa, xudo xohlasa. Jo'dovashi zo'r, yelkalar kelishgan yaxshi qo'chqorlar ekan. Xo'p, Dilshod bey, bu narxni ish bilan beramiz. Narxlamasini Bobur aka nech puldan qilib beray aka? Mana o'zingizdan bir chamalangchi. Men chamamam juda alik bo'lib ketdi, narxga qarayapti. 3 million so'mmi? Ha, 3 million so'mdan o'tib bir beraman. kishi olsa xayri bor, ha? O'tib ber. Ana shu million so'mdan kelar kami bor. Telefon qilsalar, aloqa qilsalar, o'tib beradigan joyi bor. Dastlabkasi Dastlabkasi bu ham 25 ta Samarqandgacha ketaveradi. 25 ta bu Samarqandgacha ketaveradi. Dilshod bey endi buni ishdan tanlab olsa, oyoqdan ushlab tortib olsa. Oyog'idan o'sha tortib olsa aka 3 million 50 mingdan Ha, bitta olsa ham shu olsin. 3 million 50 mingdan bitta bo'lsa ham shu oladi. Vodiy bo'yicha aka 3 million 50 mingdan bitta olsa ham shu olsin. Lekin 3 million 50 mingdan vohalarga to'g'ri kelmaydi. Aka bitta qo'ydik, bilasiz, dastlabkasi qiynab qo'yadi. Akalar bitta ikkita qo'yib dastlabkasi 5 ta qo'yib dastlabkasidan qimmat tushib ketadi, ochig'i. Chunki bitta yerga ham o'sha masofa, 5 ta yerga ham o'sha masofani bosib olaman deb Shofir akalarimiz to'g'ri-da asli ularga ham to'g'ri tushunishgan. O'shani hisobiga bitta ikkitaga to'g'ri tushunasizlar. 5 ta 6 ta olsalar chiroyli bo'ladi, yetkazib berilaveradi. Bitta olaman desang, vodiy bo'ylab ham yetkazib berilaveradi. 3 million 50 ming so'mlarga olasiz. Narx zo'r bo'ldi. Endi yarmini bo'lib olsa, optim narxga ketaveradi. ketaveradi. Akalar yarmini shuni bo'lib olsalar, optim narxga ketaveradi. O'sha 12tasini shuni haydab olib, 3 million so'mdan optim narxda xarid qilsalar ham bo'ladi. Yana ham telefon qilasang, yana uncha-muncha o'tib beradigan savdosi bor akalar, chunki o'zlaring uchun ham ozgina savdosini qilib qo'yadi. Like bosib qo'llab-quvvatlab turing, oldinda keyingi partiya. Like tekin akalar. Hali ham bitta like bosmadingiz. Like shuni tirsib qo'ysangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga yana ham pul arzon, lekin anaqa simjillari, holat vahsh ideallardan. Kamera. Aka, o'zimiz qo'ygan. Demak, munchoq. Mana sifat. Yublari ham zo'r ekan, stoykalari ham zo'r ekan. Bora qarang, Bobur aka. Mana nechi baho qo'yasiz endi? Kashtanni tozasi degandek qo'chqorni akalar. qarang. Assa kashtan deganlar, ona bunda qo'yapti. Kashtan zo'r akalar. Xo'p, son nechta buni? Soni 35 ta. Soni 35 bosh. Buni yosh oyligini qanchaga beramiz? 5 oylik aka, 5 oy. 5 oylik atrofida. Plus minus endi cho'pa aytgan gapni aytadi bular ham. O'zini o'zi olmaydi. Qachon tug'ilgansa 4-5 oy o'tib qolsa, shuni sizlarga aytib taqdim etyapti. Tepasi turmagan buni. O'shaning uchun plus minus deb ketilyapti. Halollikda ish katta akalar. Xo'p. Yerdan balandligi. Yerdan balandligi aka 65 plus. 70 ham bor. 65 ga olasiz. Ha, 65 ga olaverasizlar. Narxni ish bilan beramiz. Narxlamasini 2 million 700 mingdan aka. 2 million 700 ming 2 million 700 mingdan. Dastlabki Dastlabki bu ham Toshkentgacha. Toshkent ichidagi besplatni qilib yetkazdirib beriladi. 2 million 700 ming so'm. Ha, shuni ham Samarqandgacha olib qo'yaylik. Samarqanddagilar Ketdi Samarqandga. ha, Samarqandgacha 2 million 700 ming so'm. O'g'lar 2 million 700 ming so'm Samarqandgacha besplatni dastlabkasini qilib yetkazdirib beriladi. Yana bitta narsa akalar, magazin emas. Aytilayotgan narsa, to'g'rimi? Aka endi kamini qilib beraman, uncha-muncha arzon bo'ladi demayman, lekin xayrini qilib beraman. Xayrini qilib beriladi, to'g'ri? Xayrini qilib yetkazib beriladi. Tanlab olsa nima bo'ladi? Tanlab olsa aka vodiy bo'yicha 27,5 dan tanlab olaversin. 50 ming qo'sh. Ha? Qolgan joylarga kelishlar. Qolgan joylarga endi aka bitta-bittaga kelishadi. Bitta-bittaga kelishilgan holatda akalar yetkazib beriladi. Akalar, muhim aloqaga chiqish kerak, telefon qilib bog'lansalaring, aka maqsad sotish, hech kimda boshi yostiq qilmaydi. Kelishasizlar, Alloh xohlasa xarid qilsalar, qo'chqorlar kelajagi bor, yaxshi narsalar ekan. Chunki har qo'ziligidan, bolaligidan oyoq qo'llari uzun, kelishgan yaxshi narsalar. Shu tomonga qarab. Bobur aka bunaqa qo'zlar ko'pda aka ichida. Ha. Qarang. To'nim tozaligini qarang aka. O'zlariman qo'chqor aka, olib boqsa aka mana shu katta partiyani sotib chiqardik 32 da. Aha. Bir oyda shunaqa bo'ladi-da aka mana shu qo'ylar ham. Ko'p to'g'ri. Endi hamma ham 3 million 200 lik qo'ya olmaydi aka. Ha. Kimdir 2,5 lik, kimdir 2 lik qo'ya oladi. To'g'ri. Mana puliga ham, o'ziga ham arziydigan, sifatiga ham aka zo'r qo'chqor. Samigilarning narxi arzonidan.
Akalar hali ham hozir ham bo'lsa oladigan vaqtda akalar narxni ko'rib turibsizlar. Yaxshi qo'ylar ekan, puliga arziydigan zo'r qo'ylar. Shu tomoniga ahamiyat berib xarid qilsangiz bo'laveradi. Akalar, manzilni qayta o'tib ketaman. Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Bobur Shoh to'yxonasining yonida, Tepaqo'rg'on sentrida akalar. Kelib ko'rib olsangiz bo'laveradigan variantda. Ekranda telefon raqamimiz 24 soat aloqada. Bemalol qaysi mahal ko'rayotgan bo'lsangiz ham telefon qilsangiz bo'laveradi. Xudo xohlasa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyoj qilinglar. Kashtan zo'rini olaman degan oshna onaga jo'natib qo'yamiz.